Insoniyatga shu kungacha eng katta talofat keltirgan urush bu 2-chi jahon urushi hisoblanadi. Mazkur urushda eng ko'p odam qurbon bo'lgan, eng katta sonli davlatlar qatnashgan, shuningdek sayyoramizga ham katta zarar yetgan. Shu singari 2-chi jahon urushiga tegishli bo'lgan ma'lumotlar bilan Turfa olam bugungi videoroligini sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Marhamat, tomosha qiling. 2-chi jahon urushida eng ko'p odam qurbon bo'lgan mamlakat bu sobiq Sovet ittifoqi hisoblanib, undan 21 million kishi ushbu urushda qurbon bo'lgan. 2-chi jahon urushi davomida davlatlar 3,5 million tonnaga yaqin bombani sayyoramiz yeriga tashlashgan. 2-chi jahon urushi tugagandan keyin eng achinarli holat yuz berdi. Urushda eng katta talofat ko'rgan mamlakat sobiq Sovet ittifoqiga nemis ayollaridan 2 millionga yaqinini Sovet ittifoqi askarlari zo'rlagan degan ayb qo'yildi. 2-chi jahon urushi davomida eng uzoq vaqt davom etgan qamal bu Stalingrad yoki Leningrad qamali bo'lib, u 1941 yil 8-sentyabrdan 1944 yil 27 yanvarigacha davom etgan. Bu esa 872 kunlik qonli qamal degan nom bilan tarixga kirgan. Eslatib o'tamiz, qamal davomida 1 million 600 ming kishi qurbon bo'lgan. Nemis fashistlar konslagerlarni qo'ldan ketayotganini va yengilayotganini sezgan zahoti asirlarni konslager qo'ldan ketgandan keyin ham, ya'ni asirlar ozodlikka chiqqandan keyin ham o'ldiradigan suyuqlik ishlab chiqarib, uni asirlarga majburiy ravishda ichirishgan ekan. Oddiy misol, Saksoniyaga qarashli Gannoyer provinsiyasida joylashgan Bergen-Belsen konslageridagi asirlar ozod etilgandan keyin, e'tibor bering, 13 ming kishi ozodlikda bir haftadan keyin olamdan o'tgan. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, suvosti kemalarida 2-chi jahon urushi davomida 40 mingta harbiy xizmat qilgan. Ulardan faqat 10 mingtasigina 2-chi jahon urushidan tirik qolgan ekan. Fashistlar yahudiylarni juda yomon ko'rgan. 2-chi jahon urushida Amerika Qo'shma Shtatlari tomonidan 600 mingta yahudiy askardan 35 mingtasi bedarak ketgan. Ularning na o'ligini, na tirigini topa olishmagan. Faqat 8 mingta yahudiy askargina ochiq jangda halok bo'lgan xolos. Amerika Qo'shma Shtatlarining eng ko'p askari halok bo'lgan jang bu Belgiyaning janubi-g'arbida joylashgan Ardenni uchun kechgan urush bo'lib, bu urush 1944 yil 16 dekabrdan 1945 yil 29 yanvargacha davom etgan. Unda Amerika Qo'shma Shtatlaridan 80 mingta harbiy halok bo'lgan. 2-chi jahon urushi davrida Yaponiya Amerika Qo'shma Shtatlariga qog'ozdan va ipakdan yasalgan 9 mingta havo bombasini uchirib yuboradi. Bundan mingtasigina Michigan shtatiga yetib boradi va u bombalarning portlashidan keyin 6 ta amerikalik halok bo'ladi. Bulardan 5 tasi yosh bolalar va 1 tasi homilador ayol bo'lganini va mazkur bomba Oregon shtatida portlaganini ma'lumot o'rnida sizga taqdim etamiz. Kamikadze atamasi tarjima qilinganda ilohiy shamol ma'nosini beradi. Bu atama 2-chi jahon urushi davrida Yapon vitse-admirali Onisi tomonidan o'ylab topilgan. Bunda askarlar dushman tomonga keraklicha talofat yetkazib, o'zi qurbon bo'lish kerak bo'lgan. Bu urush davrida Yapon kamikadze askarlaridan 2800 tasi o'zini o'ldirgan bo'lib, ular 34 ta kemani okean tubiga ketishiga va 4900 ta kema askarlarini o'limiga sabab bo'lgan. Doktor Yozef Mengel fashistlarning eng iflos va o'lim farishtasi nomini olgan eshak shifokori bo'lgan. Bunga boshqa chiroyli so'z yo'q. U konslagerlarga asir tushganlarda o'zi xohlagancha tajriba o'tkazgan. O'z tajribalari davomida bu maxluq shifokor 3000 ta egizakdan 2800 tasini o'ldirib yuborgan ekan. 2-chi jahon urushidan umuman talofat ko'rmagan davlat bu Amerika Qo'shma Shtatlari hisoblanadi. Biz iqtisodiy tomondan demoqchimiz. Bu davlat 2-chi jahon urushi davomida, e'tibor bering, 59 milliard 8 million dollar daromad ko'rgan. 2-chi jahon urushida Amerika Qo'shma Shtatlari 650 mingta jeep, 300 mingta harbiy samolyot,
89 mingta tank, 3 million pulemyot va 7 million snayper qurolini ishlab chiqarib, boshqa davlatlarga sotgan. Mavzuni hali davom ettiramiz. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz kutgan ma'lumotlar oldindan.